Toni Stark barmog'ini chertdi va Thanos bilan birga Marvelning o'ziga bo'lgan kelajakdagi ishonchini ham o'chirib yubordi. Nimaga Doktor Doom rolini Robert Downey Jr. o'ynayapti va filmda uni yuzini nimaga yashirishyapti va nimaga Toni Starkning o'sha mashhur chertkisi Doktor Doom tug'ilishiga sabab bo'ldi? Hammaga salom, sizlar bilan Macroice. Bugungi videomizda mana shu savollarga javob beraman. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki video oxirida shunaqa nazar aytamanki, Secret Wars'ga bo'lgan fikringiz o'zgarib ketadi. 2019-yilda Starkning chertkisi 11 yillik ulkan tarixga nuqta qo'ydi. Hammasini boshlagan temir odam o'zini qurbon qildi. Qasoskorlar arkasini yopdi va Marvelga deyarli mukammal final sovg'a qildi. Keyin esa multikoinot sagasi boshlandi. Yangi qahramonlar, yangi olamlar, seriallar, timelinelar, lekin nimadir noto'g'ri ketdi. To'g'rirog'i, deyarli hammasi noto'g'ri ketdi. Marvel atrofidagi qiziqishni streamingga ko'chirish oson ish emasligi ma'lum bo'ldi. Pandemiya esa orqaga qaytish yo'lini yoqib yubordi. Seriallar uchun tajribali ssenaristlar kerak edi. Ular esa filmlardek yaratilmaydi. Kino olam qiziqishi pasaya boshladi. Ba'zi loyihalarni tomoshabin shunchaki o'tkazib yubordi. Ba'zilari memga aylandi. Eng og'iri butun sagani bosh o'zini axlatga tashlashga to'g'ri keldi. Jonathan Majors Marveldagi yangi bosh o'zga aylangan edi, lekin u o'zini sevgilisi bilan jismoniy zo'ravonlikka uchrab, sudi bo'ldi va bir oy ichida barcha reklamalardan va mana shu kinodagi rolidan ayrildi. Rasmiy javob chiroyli va maksimal darajada Marvelcha yangraydi. Davom etishimizdan oldin kino sevuvchilar uchun bitta maslahatim bor. Men kinolarni Dodo Play ilovasida ko'raman. Eng zo'r tomoni, bu yerda kinolarni 3 ta tilda ko'rish mumkin. O'zbek, rus va ingliz tillarida. Hammasi yuqori 4K sifatda. Qanaqa janr yoqtirishingizdan qat'iy nazar, hammasi bitta ilovada. Promokod Macroice kiritish orqali siz to'lovda 15% chegirmaga ega bo'lasiz. Ilova havolasi izohlada, ana endi davom etamiz. Kevin Feige va aka-uka Russolar deyarli bir xil gapni aytadi. Robert buyuk aktyor. U endigina Oppenheimer uchun Oscar oldi. Marvelning eng buyuk yovuzlaridan birini undan yaxshiroq hech kim o'ynay olmaydi. Agar kino olam hozir cho'qqida bo'lganida, agar multikoinot sagasi soatdek ishlaganida va Kang yangi Thanosga aylanganida, biz Downeyning Doom rolida qaytishini umuman muhokama qilmagan bo'lardik. Sababi ancha oddiyroq. Marvelga zudlik bilan tomoshabin ishonchini qaytarish kerak edi. Odamlarni yangi qasoskorlarga qanday ishontirasiz? To'g'ri, bir marta qasoskorlarni sayyoraning bosh kino hodisasiga aylantirganlarni chaqirasiz. Robert esa hozir hayotining eng zo'r davrida. Marveldan keyin Dolittle-da 20 million oldi. Keyin Oppenheimer uchun Oscar va endi u yashil futbolkada festivallar bo'ylab yuribdi. Marvelning yana bitta afsonaviy personaji endi yovuz tomondan o'ynayotganidan rohatlanmoqda. Insiderlar Doom va Toni Stark bog'liqligi haqida asosan jim, lekin mishmishlardan aniq narsani tortib chiqarsak, quyidagi rasm chiqadi. 5-qasoskorlarda biz Doom Starkmi yoki yo'qmi degan savolga to'g'ridan to'g'ri javob olmaymiz. Ular intrigani cho'zishadi, chunki Robert Downey Jr.ni olib, unga Doom niqobini kiydirib, darhol hammasini tushuntirib bo'lmaydi. Avval tomoshabinlarni 2 yil bahslashtirish kerak, nazariyalar qurish kerak, slip o'qish, izohlarda urishish va har hafta xo'sh bu Starkmi yoki yo'q degan savollarni berish. Ba'zilar Doom qahramonlar oldida niqobsiz yuradi, lekin ular negadir Tonini tanimaydi deb o'ylashadi va bu mishmishlarga ishonishadi. Insiderlarning aytishicha, Doom ishtirokidagi bir qator sahnalar ma'lum va ularning har birida Victor yuzini boshqa personajlardan yashiradi. Bundan tashqari Doom va Magneto to'qnashuvi sahnasi ham bor. Erik undan niqobni tortib olmoqchi bo'ladi, lekin Doom uni sehr bilan ushlab qoladi va yuzini ko'rsatmaydi. Eng muhimi, bu sahnalarda Doomni aynan Downey o'ynayapti. Ya'ni bu Mandalorian sxemasi emas. Dublyorni niqobda suratga olib, Robertni 2 yirik plan uchun chaqirish. Yo'q, bu film ataylab Doomning yuzini yashiryapti. Agar filmda ataylab nimadir yashirilsa, tomoshabinlar bu haqida savol berishligini xohlashyapti. Demak, Toni Starkka o'xshashlik shunchaki kasting hazili emas. U yerda qandaydir burilish bor va uni to'liq faqat Secret Wars'da ochishadi. Aks holda millionlab dollar Robertni shunchaki niqobda yurg'izish uchun bu aqldan ozish degani. Ha, komikslarda Victor yuzini yashirishini bilaman va buni bejizga qilmaydi. U shunchaki jarohatlangan yuzidan juda ham qattiq uyaladi. Hatto buni tuzatib, o'ziga go'zallikni qaytargan sujet arklari ham bo'lgan. Eng kulgilisi aslida Doomda unchalik dahshatli yuz yo'q. Ba'zi komikslarda, jumladan Jonathan Hickmanning Secret Wars'ida u haqiqatan ham og'ir ko'rinadi, lekin umuman olganda bu shunchaki kichkina chandaq. Alex Perez sliflariga ishonsak, Secret Wars'da bosh harakatlanuvchi shaxslar quyidagilar bo'lishi mumkin. Rosamaxa, Deadpool, Tobey Maguirening o'rgimchak odami, America Chavez, Wiccan, Miss Marvel, Kate Bishop, Kit Loki, Jean Grey va Tom Hollandning o'rgimchagi.
Ro'yxat maksimal darajada zo'r. Eski sevimlilar, yangi qahramonlar, keyingi saga reklamasi uchun mutantlar, yosh avlod va qariyalar. Ya'ni Marvel o'tmish va kelajak o'rtasida tanlamayapti. U hammasini bitta filmga tiqishga urinyapti. Kim Tobbi o'rgimchagi bor yangi filmni o'tkazib yuboradi. To'g'ri, hamma geeklar ko'rgisi keladi. Marvelga aynan shu kerak. Va endi eng shirin qismi, Starkning chertkisi ehtimol butun Marvel kino olamining eng ramziy hodisasi. To'g'ri, sujet nuqtai nazaridan Hulkning chertkisi muhimroq edi. Aynan u koinotning yarmini qaytardi. Lekin tomoshabin uchun asosiysi Tonyning chertkisi bo'ldi. Agar studiya Secret Wars'dan haqiqatan ham yangi final yasamoqchi bo'lsa, ularga xuddi shunday ramz kerak. Shunchaki cameo emas, tomoshabin eslab qoladigan lahza. Xo'sh, Tony Starkning chertkisi shunchaki Thanosni o'ldirmagan bo'lsa-chi? Agar multikoinot miqyosida u Doomni tug'dirgan hodisa bo'lsa-chi? Tony Stark bir olamda o'layotgan paytda multikoinotning boshqa chekkasida Viktor Von Doom tug'iladi. Bitta chertka qahramon yo'lini yakunlaydi va xuddi shu chertka yo'z yo'lini boshlaydi. Biri yaqinlarini qutqarish uchun o'zini qurbon qiladi, ikkinchisi shu hodisaning oqibatlari tufayli yaqinlaridan ayriladi. Va agar ikkalasini ham Robert Downey Jr. o'ynasa, qanday chiroyli ko'zga chiqishini tasavvur qiling. Tony koinotni o'z hayoti evaziga qutqardi. Doom esa multikoinotni unga bo'ysundirish orqali qutqarishga urinadi. Ya'ni bu shunchaki niqob ostidagi boshqa olam Stark nazariyasi emas. Bu Starkning ijodi, lekin uning ixtiyorisiz. Tony dunyoga himoya va tinchlik sovg'a qilmoqchi edi, natijada esa multikoinotni ishga tushirdi. Aka-uka Russolar bu kastingga qandaydir izoh baribir bo'lishini aytishdi. Endi tasavvur qiling, Secret Wars ham chertki bilan tugaydi. Faqat bu safar chertadigan Tony emas. Bitta chertki bir paytlar Marvelning birinchi katta sahifasini yopgan edi. Ikkinchi chertki esa yangi davrni boshlashi mumkin. Lekin muhim nyuans bor. Bunday chiroyli lahza yangi va eski fanatlarni, X odamlar va yangi fantastik to'rtlikka jalb qila oladi. Lekin chertki yomon ssenariyni ham tuzatmaydi va barcha qahramonlarni qiziqarli qilmaydi. Sizningcha Tony Stark bilan Doktor Doom bir-biriga bog'liqmi va buni bizga filmda ko'rsatishadimi? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va sahifamga obuna bo'ling. Sizlar bilan Makroice bo'ldi. Keyingi videolargacha xayr.